Salam aleyküm, Zafar Sabirov, web dasturchiman, hamda Bridgesoft va Innova Holding xususiy korxonalari rahbariman. Shu sohada 8 yillik faoliyatga egaman. Faoliyat davomida asosan davlat tashkilotlarini veb saytlar hamda veb ilovalar yaratish bilan olib kelyapman. Hozirgi kunda Data o'quv markazida veb dasturlash kurslarida dars berib kelyapman. Bu kurslarimiz asosan PHP dasturlash tilini asoslangan. Kurs davomida 3 davomiyligi 3 oy bo'ladi. Front end qismimizda HTML, CSS, Bootstrap o'rgatiladi, JavaScript, jQuery'lar va boshlang'ich bilimlar beriladi. İkinci ayımızda dasturlash tilimiz PHP dasturlash tili o'rgatiladi. Ma'lumot manbasi MySQL ma'lumot manbasi bilan ishlaymiz. Üçüncü ayımızda front end ve back end o'rgangan narsalarimizni amaliyotda qo'llab komanda bilan birgalikda proyekt yaratamiz. Har kim o'zini saytini yaratadi. Shu tariqa 3-oyinchi oydan keyin yana ham agarda o'quvchilarda xohish bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha yana 3 oylik amaliyot asoslangan kurslarda qolishlari mumkin. Hozirgi kunda endi kurs bo'yicha 3 tane gruppamiz yakunlash arafasında turibdi. PHP asoslangan veb dasturlash kursini yana 2 gruppamiz yaqindan darslarini boshladi. Bitiruvchilarimizni yaxshi o'zlashtirishlari yaxshi. Hozir o'zlarini proyektlarini boshlab qo'yganlar. O'quv markazi haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda hamma sharoitlar bor. O'qimaslik, o'rganmaslik uchun bahona yo'q. Hamma nalarimiz, kurslarimiz zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan, kompyuterlarimiz hammasi talaba javob beradi. Bu dasturlar sohasini endi ketib kelayotgan yoshlarimizga maslahatlarimiz o'rganish uchun birinchi navbatda bir narsani o'rgangandan keyin yozish kerak. Ya'ni o'rgangan dasturlash tilimizni takrorlab borishimiz kerak. Buni faqat o'qib o'rganib ketgan bilan umuman foyda bo'lmaydi. Yozgan narsamiz, o'rgangan narsamizni yozib amaliyotda ko'rishimiz kerak. Bu dasturlash amaliy ko'nikma, nazariy emas. U praktikasiz o'rgangan narsamiz nuladan. Keyin shoshmaslik kerak. Bir narsani kun bilan o'rganish kerak. Shoshib bir narsa qarani tez o'rganaman deb boshlaydigan bo'lsa, natija erishib bo'lmaydi. Mustaqil o'rgangan vaqtimda komanda bilan o'rgangan yaxshi, ya'ni do'stlaringiz, ya qiziqadigan boshqa odamlar bo'lsa, birgalikda o'rganish ko'proq natija beradi. So'ran narsalarni biri bilgan narsani biriga o'rgatib, o'rgangan narsasini o'rgatib, komanda bo'lib o'rgansa, natija yaxshi bo'ladi.